Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan tikuv buyumlarini ishlab chiqarish jarayonlari fanidan kiyimning konstruktiv shakli va razmer xarakteristikasi bo'yicha yangi mavzuni o'rganamiz. Mavzuni o'zlashtirish uchun quyidagi rejalar tuzib chiqilgan. Birinchi rejamiz kiyimning konstruktiv shakli, ikkinchi rejada kiyimning ichki va tashqi razmerlari, uchinchi rejada esa kiyimdagi qo'yim va qo'shimchalar. Birinchi reja bo'yicha mavzuni ko'rib chiqadigan bo'lsak, kiyimning konstruktiv shakliga to'xtalishimiz kerak. Kiyimning konstruktiv shaklini asosan yenglarning konstruksiyalanishi va asosiy detallarning konstruksiyasi belgilab beradi. Yoki kiyimning konstruktiv shakli ikki xil ko'rinishda namoyon bo'lishi mumkin. Birinchi ko'rinish yenglarning konstruksiyalanishi bo'yicha, ikkinchi ko'rinish esa asosiy detallarning konstruksiyalanishi bo'yicha. Yenglar konstruksiyalanishi bo'yicha biriktirma yenglarga, reglan va yarim reglan yenglarga, uchinchisi esa asosga qo'shib bichilgan yenglar, yeng turlariga bo'linadi. Biriktirma yenglar bu demak, yeng omiziga yengni biriktirish orqali hosil qilinadi. Reglan va yarim reglan yenglar esa kiyimning yelka qirqimi bilan yarim yoki butun bichilgan holatda bo'ladi. Asosga qo'shib bichilgan yenglar, demak, bu asos old yoki orqa detal bilan yeng butun bichilgan bo'ladi. Biriktirma yenglarning o'z navbatida bir chokli, ikki chokli va uch chokli ko'rinishli yenglar bor. Endi bir chokli yenglar dedigan bo'lsak, bu ko'proq yengil kiyimlarda uchraydi. Mana bu rasmga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana bu tirsak choki biriktirib tikiladi. Hozir bu yerda bir chokli yengning ikki xil varianti berilgan. Ikkinchi varianti desa, yengdan vitichka o'rnatilgan. Demak, bitta chok orqali yeng silindr ko'rinishiga keladi. Ikki chokli yenglarda esa yengning ustki va ostki detallari mavjud bo'lib, bu har ikkala detal bir-biriga yeng tirsak choklari va yengning oldingi choklari orqali biriktiriladi. Natijada yeng silindr ko'rinishiga keladi. Bu uch chokli yenglarga keladigan bo'lsak, bunda choklar soni 3 ta bo'lib, yengning ustki detali 2 ta qismga bo'lingan bo'ladi. Demak, umumiy qismlar soni 3 ta, choklar soni esa 3 ta detalni biriktirish uchun 3 ta chok amalga oshiriladi. Shundan kelib chiqib, 3 chokli, 2 chokli va 1 chokli yenglarga bo'linadi. Kiyimning konstruktiv shakliga bo'ylama bichimlar hamda kundalang bichimlar kiradi. Bo'ylama bichimlar deganda biz kiyimning asosiy detalining bichilishi jarayonida choklarning kiyimning bo'ylama yo'nalishiga nisbatan olinishiga qarab aytamiz. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, bu bizada choksiz kiyimning asosiy detali. E'tibor bering, mana bu old detal, bu orqa detal, bu ikkinchi old detal. Faqat bu yerda yelka choklarni bir-biriga biriktirish orqali kiyim ko'rinishiga keladi. İkinci rasmda esa bir chokli bo'lib, bunda orqa detal, kiyimning orqa detalida o'rta chok mavjud. Yon chokda esa hech qanaqangi yonda chok yo'q. Old detal esa markaziy bortdan iborat. İki chokli kiyimlar deyiladigan bo'lsa, bunda mana har ikkala chap va o'ng yon choklar biriktirib tikilishi kerak. Shundan kelib chiqib, bu ikki chokli yenglar kechirasiz, ikki chokli kiyimning asosiy detali deyiladi. Bu yerda uch chokli kiyimlar ko'rsatilgan. Uch chokli kiyimlar bu har chap va o'ng yon choklar va orqa detalning o'rta choki biriktirib tikiladi. Demak, kiyimni o'z shaklini olish uchun bo'ylamasiga ikkita yon chok va orqa detal biriktirilgani hisobiga bu ko'rinish uch chokli bo'ylama kesilgan
yoki bo'ylama bichilgan kiyim detallari deyishimiz mumkin. Bu rasmda 5 chokli kiyimning bo'ylama bichilgan detallari ko'rsatilgan. Mana bu bizda ol detal, ol detalga bachok biriktirib tikiladi. Kingi bachokning ikkinchi qirqimi orqa detalga biriktirib tikiladi va orqa detalning o'rta chokida ham biriktiruvchi chok bo'lishi kerak. Shundan kelib chiqib qaraydigan, sanaydigan bo'lsak, orqa detal o'rta chokka birinchi chok, orqa detalni bachokka biriktirilgan chok ikkinchi chok, chap bachokni orqa detalga biriktirish uchinchi chok va bachoklarni ol detalga chap va o'ng tomonlarni biriktirish esa 4-chi va 5-chi choklarni tashkil etadi. 6 chokli kiyimlarda esa bo'rtma choklar mavjud bo'lib, demak, ol detalning o'zi 2 qismdan, orqa detal esa 2 qismdan iborat bo'ladi. Demak, har ikkala choklarni detallarni 3-dan chok bo'lganini hisobiga 6 chokli bo'ylama bichilgan kiyimning detali ko'rsatilgan. Kundalang bichimli kiyim detallariga keladigan bo'lsak, demak, bunda mana shu kundalang bichilgan kiyimlarga misol qilib ko'rsatishimiz mumkin o'zimizning milliy kaketkali ko'ylak. Demak, kundalangga bichilgan va kiyim kaketka hamda qop qismiga ajratilgan. Bu joyda esa e'tibor beradigan bo'lsangiz, qizchalar uchun tikilgan ko'ylak, bu ko'ylak lift va yubka qismidan iborat. Mana bu yerda lif ko'rsatilgan bel butichkasi bilan pastki tarafda esa o'sha yubka ko'rsatilgan. Demak, lifni yubkaga biriktirish orqali kiyim tayyor holatga keladi. Bu to'g'ri bichimdagi kiyimga misol bo'lishi mumkin. Bu esa qavariq bichimli kiyimga misol bo'ladi. Endi kiyimning ichki va tashqi o'lchamlari haqida, ya'ni ikkinchi reja haqida gaplashadigan bo'lsak, buning uchun biz avvalo kiyim paketini aniqlab olishimiz kerak. Kiyimning paketi bir qavatli hamda ko'p qavatli turlarga bo'linadi. Bir qavatli paketlarga misol tariqasida sizlarga tushunarli bo'lishi uchun yozgi kiyimlarni misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Masalan, futbolka bitta materialdan tashkil topganligi uchun bir qavatli. Mayka bitta bir qavatli kiyim bo'lganligi uchun buni ham misol keltirishimiz mumkin. Ko'p qavatlilarga esa ustki kiyimlar ko'proq misol bo'la oladi. Masalan, palto, kurtka bular ko'p qavatli kiyim paketiga kiradi. Mana misol tariqasida qishki keladigan paltoni oladigan bo'lsak, paltoda birinchi qavat asosiy gazlama, ikkinchi qavat isitgich qatlam, uchinchi qavat esa bu kiyimning astari. Demak, palto 3 qavatli, ya'ni ko'p qavatli kiyim paketiga misol bo'la olar ekan. Keling, biz shu hozirgi fikrimizda yana ham chuqurroq tushunib olish uchun quyidagi tasvirdan foydalanamiz. Bu yerda siz tasavvur qiling, gavdaning kundalangga kesilgan. Bunda kundalang kesilganda gavdani aylanmasiga kiyim o'rab turganligining bir bo'lagini olganmiz. Mana bu bizda bir qavatli kiyim paketi uchun, bu esa ko'p qavatli kiyim paketi uchun. Bu yerda e'tibor bersangiz, gavdaning kundalang kesimining markazini A nuqta deb belgilab olinyapti. Markazdan kiyimning ichki o'lchamiga, ichki o'lchamni esa R va kesma belgilab beribdi. Gavdaning kesilgan markazidan kiyimning tashqi o'lchamigacha bo'lgan kesma RN kesma o'sha kiyimning tashqi o'lchamigacha bo'lgan masofani belgilab beryapti. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, R0 kesma bor, bu R0 kesma o'sha
kiyim paketinin neutral kısmı bu materialin keng ortası deb qaraydigan qarasak bo'ladi. Keyingi rasmda esa 3 qavatli, ya'ni ko'p qavatli kiyim paketi misol tariqasida keltirilgan. Bu yerda e'tibor bersangiz, R A ichki o'lcham, R 0 esa tashqi o'lcham. Bu yerda mana e'tibor bering, 1-chi qavat, keyingi isitgich qatlam va asosiy gazlama. Mana shu kiyimga konstruksiyalash vaqtida mana shu kiyimni qalinligini hisobga olib, qo'yim va qo'shimchalar qo'yiladi. Qo'yim va qo'shimchalarning qiymatini mana shu kiyim paketlarining qalinligidan kelib chiqib belgilanadi. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, ichki o'lcham bilan ustki kiyim paketining neutral qiymati orasidagi neutral qiymati orasidagi ko'rsatkich, demak, kiyim paketi uchun qo'yiladigan qo'yim bo'ladi. Endi har ikkala kiyim paketida ham tashqi va ichki o'lchamlar mavjud bo'ladi. Bu o'lchamlar gavdaning tashqi o'lchamlari bilan bir xil bo'lmaydi. Chunki yelkada turadigan kiyim ham, belda turadigan kiyimlar ham tananing hamma nuqtalari bo'yicha yopishib turmaydi va tanadan bir xil masofada ajralib turmaydi. Buning uchun odam tanasining yuzasi ayrim joylarda konturlar va razmerlari bo'yicha ko'pincha odamning kiygan kiyimiga o'xshamaydi. Har qanday kiyim o'z razmerlari bo'yicha odam tanasining razmerlaridan kattaroq bo'ladi. Odam tanasi va kiyimning ichki razmerlar orasida havo qatlami bo'lishi kerak. Bu qatlam bemalol harakat qilish uchun, nafas olish uchun, odam organizmining normal faoliyat ko'rsatish uchun hamda muayyan siloid kiyimni siloidini yaratish uchun xizmat qiladi. Endi havo qatlamining miqdori kiyimning figuraga qay darajada yopishib turganligiga bog'liq. Agar kiyim gavdadan qanchalik ko'p qochib turadigan bo'lsa, bu ikki sirt orasida, demak, havo qatlami ko'proq bo'ladi. Kiyimda hozir biz siz bilan gaplashdik, o'sha kiyim paketlarining qalinligidan kelib chiqib yoki kiyimningga shakl berish maqsadida qo'yim va qo'shimchalar belgilanadi. Kiyimda kiyim badanga qay darajada yopishib turmasin, uning ichki razmeri bilan tananing haqiqiy razmeri orasida baribir farq bo'ladi. Kiyimning razmerlari odam tanasining razmerlaridan katta bo'lgan qiymati, demak, qo'shimchalar deyiladi. Qo'shimchalar o'zining vazifasiga ko'ra texnik va dekorativ konstruktiv qo'shimchalarga bo'linadi. Texnik qo'shimchalar mana bu tananing bemalol nafas olishi, tananing bemalol harakatlanishi, tana va kiyim orasidagi issiqlikni saqlash yoki tana bilan kiyim orasidagi muayyan havo qatlamini hosil bo'lishi uchun xizmat qiladi. Texnik qo'shimchalar faqatgina kiyimning eniga emas, kiyimning uzunligi bo'yicha ham ko'zda tutiladi. Dekorativ konstruktiv qo'shimchalar o'sha modelning eskizida belgilangan shaklni hosil qilish uchun yordam beradi. Hurmatli talabalar, mana biz sizlar bilan o'sha kiyim paketi nima, kiyim paketining qanday turlari bor, kiyimni konstruksiyalash jarayonida nimani hisobiga qo'yim va qo'shimchalar qo'yilishi kerak. Undan tashqari kiyimning konstruktiv shaklini asosan nimalar belgilaydi. Mana shular bo'yicha qisqacha ma'lumotlar oldik. Mana siz yanada darsni yaxshi o'zlashtirish siz uchun quyidagi savollarni
yozib chiqdim. Mana birinchi savolda aytilibdiki, konstruktiv dekorativ qo'shimchalar doimiy bo'lishi mumkinmi? İkinci savolda to'kislik qo'shimchalari qanday qo'shimchalarga kiradi? Bu savollarni siz modulga joylashtirilgan maruza matnidan olishingiz mumkin. Agar mavzu bo'yicha tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, elektron pochtamga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.